Hürmetli dostlar, tuğanlar, karındaşlar, onlayn beyramimizning qonaqlari. Mene bizning Petrov otnasi o'zag'ina yaqinlashdi. Biz bir otna bo'yina bayram atmosferasida yashadik. Matur Petrov traditsiyalarini qurdik. Yiroqdagi yaqin tuğanlarimiz bilan ko'rishdik. Neslimizning asıl zotlari bilan, talantli yoshlarimiz bilan uchrashuvlar uzdirdik. Bizning bilan bu yil her yildag'icha Tırlav olanına qonaqqa keluvchi Jiroqdagi yaqin tuğanlarimiz da bo'ldi. Boshqirdiston Respublikasining Boqali rayonidan, Udmurtiya Respublikasining Graxov rayonidan, Chilabir өлkəsinin No'g'aybek rayonidan qarindoshlarimiz bizga o'zlarining bayram programmalarini jiberdilar. Bizning bilan birga bayram atmosferasida qatnashdilar. Şuşu onlayn bayramni uzdiruga bizga yordam etgan Respublika Traditsion folklor o'zagina, Tatariston xalqlari assambleyasina, Tatariston xalqlari do'stligi yurtina, bizning bu proyektimizni ko'tarib olgan administratsiya boshliqlarina, hem endi Respublika Kurashin uyushmasining o'rinlardagi, rayonlardagi, shahardagi yetakchilarine zo'r rahmat so'zlari yetkazgan. Bizning bu bayramni uyushtiruv ham translyatsiyalar Yakov Yemelyanov ismidagi kultura o'zagida bordi. Şuşu o'zakda yangi texnologik standartlar bilan, yangi informatsion texnologiyalar bilan ishlovchi yoshlar komandasi tuzilib, Şuşu Petrov qissalarında o'zlarining birinchi chirqanchiqlarini oldilar. Hem biz olg'a to'bada bu yangi texnologiyalar bilan ishlarga, sizning bilan Şuşu efirlarda tururga, Şuşu sotsial shelterlarda, internet kengliklarida ishlarga olg'a to'bada hazır. Bizning Kontakte, Instagram, Facebook, Odnoklassniki shelterlarindagi gruppalarga yozilamiz. Bizning bilan birga bo'lamiz. Biz shu tur efirlarda bizning bilan tur efirlarda qatnashgan, bizga layklar qo'ygan, hamda so'rovlar jibergan o'quvchilarimizga rahmat so'zlari aytamiz. Olg'a to'bada bizning bilan birga bo'lamiz. Mana shu og'ir zamonlar o'tar, motor zamonlar yetar. Hem biz sizning bilan sotsial shelterlardagina tugul, o'zimizning kultura o'zagida uchrashamiz. Salomat bo'lamiz. Kelasi uchrashuvlarga qadar.